Тангар юллер блен топлиген даромат, хеч хачан халават келтирмаган, тўғрими? Буни яхши билсак-да, лекин айримлар ўз нафсини жиловлай олмай, жиноят кўчасига кириб қолмоқда. Ана шундай фуқаролардан бири Жизақда аниқланди. Яъни Жизақ шаҳар газ таъминоти бўлими томонидан газдан ноқонуний тарзда фойдаланиб келаётган фуқаронинг қилмишлари фош этилди. Jizzax shahar gaz ta'minoti bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Jizzax shahri Turon mahallasi Umar Xayyom ko'chasida istiqomat qiluvchi fuqaro o'z xonadonida gazga noqonuniy ulanib ohak pishirayotganligi aniqlandi. Fuqaroning gaplaridan noilojlikdan bu ishga qo'l urgani ma'lum, ammo to'rt muchasi sog'lom kishining davlat yordam bermasligini aytib, o'zini oqlashga harakat qilishi bizga biroz g'alati tuyuldi. Har qanday holatda ham qonuniy ish bilan shug'ullanish to'g'ri bo'ladi. 1,5 tonnalik ichki, bunisi 700 kilolik ichki. Qanchadan bir shug'ullanasiz? Aka, kecha yaqinda boshladim mana. Endi shu mashinani turkgan edim, mana shuni pishirib boshladim. O'rganish jarayonida ushbu ohak pechiga tabiiy gazning taxminan 60-70 metr uzoqlikdan o'tgan o'rta bosimli gaz quvurini yashirincha teshib, qo'lbola moslama yordamida polietilen quvur orqali tortib kelingani aniqlandi. Eng achinarlisi ushbu polietilen quvur bir nechta xonadon oldidan olib o'tilgan, lekin afsuski bu xonadon egalari ham holatga befarq. Befarqlik esa noxush holatlarga olib kelishiga ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Gazning sizib chiqishi oqibatida to'planib, chaqnash yuz berishi tufayli ko'plab fuqarolar nobud bo'layotganliklari ham hech kimga sir emas. Hozirda holat yuzasidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda.